Bugun storyga mana videoni qo'ydim. Germaniyada kvartirani arendaga olish masalasida, ya'ni shunaqa gap bor Germaniyada, sen kvartira tanlamaysan, uy tanlamaysan, uy seni tanlaydi degan narsa mana shundan kelib chiqqan. Ya'ni internetdan deylik siz kvartira qidirasiz arendaga, e'lonni ko'rasiz, e'londa yozilgan bo'ladi. Odatda o'zida mana bu chisloda, mana shu adresda uyni ko'rishga keling deb yoki yozilmagan bo'lsa, o'sha e'lonni bergan odamga yozsangiz sizni taklif qiladi. Mana bu chisloda, mana bu soatda mana shu yerga kelgin deb. Keyin borasiz, borsangiz u yerda sizdan boshqa mana shunaqa millionta odam bo'ladi va o'sha yerda qo'lingizga deylik qog'oz beriladi. Ma'lumotlaringizni to'ldirib yozasiz, ism familiyangiz nima, kasbingiz nima, qancha pul topasiz, qarzingiz bormi, yo'qmi, kredit, hamma narsani shu so'rab qo'yadi. Har kim har xil endi umumiy shu topadigan pulingiz haqida bo'ladi. Qog'oz to'ldirib tashlab ketasiz. Keyin o'sha uyni arendaga berayotgan odam o'tirib tanlaydi ichidan. Qaysi nomzod ma'qul kelsa, qaysi ko'proq ma'qul bo'lsa, keyin shunga uyni beradi. Odatda uyni arendaga olish shunaqa. Men o'zimda bitta holat bo'lgan, talabaligimda bitta e'longa yozganman. Mana o'sha kuni mana bu joyga kelgan soatda degan. Borsam bir 50 ta odam bor. O'zi bir kichkinagina kvartiracha, patolog past. Bo'pti endi keldim turay deb kutib tursam, bir payt yangi X5 da, BMW X5 da birdan tushib keldi-da. Men turibman, talabaman, chet eldan kelganman. 1200 euro oylik olaman. Brat X5 da kelyapti. Endi u meni ko'rgani, mana 50 ta odamning ichida hali qanaqa oyliklar, qanaqa kasbliklar bordir. Ko'rganmanda ana formularni ham to'ldirmaganman. Shunday uyni kirib bir ko'rib ko'rganmanda, baxtli bo'linglar, battar bo'linglar, men ketdim deb ketganman. Umuman anaqani tashlamaganman. Uy olish shunaqa odatda.